Assalomu alaykum do'stlar, akokalar, sizlar YouTube'dagi Uzbuxoro kanalini tomosha qilmoqdasiz. Kanalga obuna bo'lib, bitta like hamda kommentariyada fikringizni qoldirishni unutmang. Bugun 2024-yilning 12-fevral sanasi. Bugungi videoroligimizda kamplik fura narxi bo'ladi. Unda biz roligimizni boshladik. Bu ekranda ko'rib turgan fura kamplik sotiladi. Man 18440 talik 2011-yil ishlab chiqarilgan Euro 5 holatda sos holatda ishlab turgan texnika yoqilg'isi dizelda pritsepga keladigan bo'lsak pritsep kroni 2006-yil ishlab chiqarilgan narxini bo'lishi 48 ming dollar deyilyapti yana kelishadigan joyi bor to'liq ma'lumot uchun telefon nomer telefon nomerimiz 94 bilan 598 44 42 telefon nomeri Şu telefon nomerlar orqali to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Marhamat. Bu ekranda ko'rib turgan kamplik fura haqida to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Bu furamiz Qoraqalpog'iston Respublikasida. Sizlar bilan Uzbuxoro kanali admini o'tkori bo'ldi. Keyingi roliklarda ko'rishguncha sog'u salomat bo'ling. Xayr.